assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari xudo xolasa mana sizlarga e, turli tuman qo'yxonalar har xil turdagi e, yem oxirlari har xil turdagilari har birining narxlari bilan iloji boricha yorib o'tishga harakat qilamiz bizni qo'llab e, quvvatlab turasizlar degan umiddamiz bunaqa e, hashay beradigan yerda turadigan hashay beradigan buzilib sochilib ta qo'yga moslashtirilgan yemxonalar ustida hashay beradigan tagida yemxonasi aтdelьный ustida hashay beradigan ikki tarafdan qo'ylar yidiganlaridan, hop, hashay beradigan ustida yem xonasi отдельно chiqadigan holatdaligidan mana bunaqa tomli variantlarini har xil turlarda yoritib narxlari bilan отдельной отдельно yoritib o'tamiz mana bunaqa qo'shqorlarga отдельный отдельный хоlatda tashlab beradiganlari yemxonalar chiqadigan variantlardan shotilar turli tuman tovuq kataylai j qisqacha videolarni olishga harakat qilamiz bizni kanaldan uzoqlashmagan holda qo'llab quvvatlab turasizlar xudo xohlasa sizlarga bundan keyingi videolarda ham chiroyli chiroyli videolar olib olishga harakat qilamiz qani bo'lmasa xudo xohlasa o'zimizni videolarni birboshdan boshlaymiz bizn qo'llashda davom etib lak tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysizlar qani bo'lmasa boshladik navbatlar mana bunaqangi hasha beradigan uskunalarga ge keldi bunimiz birinchisi hasha beradigan e, uskuna uskunamiz e, oxirimiz e, olti yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti bu buzilib sochiladi maxsus boltlari bor butlardan yechib turib u yoqdan bu yoqdan ajratib turib taklab olib qo'ysa ham bo'ladi bu e, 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 u yoqqa bu yoqqa dalalarda e, talpa qo'y boqadiganlarga uyda talpa qo'y boqadiganlarga yaxshi variant yani. narxlar olti e, yuz ming so'm chiqyapti keyingilari ho'p bu bir vaqtni o'zida yigirmata qo'yga yem bersa bo'ladi atrofida yigirmata qo'yga moslab qilib berilgan holatda zanglamaydigan metal bo'ladi bularimizni <imitation> narxlari sakkiz yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti shu holatda tayyor bo'lishi keyingi oxirlarimiz tepasida отдельный hashay beradigan tagida oxirlari bor oxirlarini u yoqqa bu yoqqa sursa bo'ladi bu bir tarafda qo'yxonasi bor lekin qo'yxonaga oxiri oxtarib yurgan akalarga yaxshi bir tarafi qo'yxona tarafga qaratib qo'yib qo'yiladi oxirini tagidan bu yoqqa sursa chiqadigan holatda bo'ladi tepadag setkalari ham mana maxsus joylari bor shunday ko'tarsa setkalarni u yoqqa bu yoqqa jilaveradi tepasida hashayni tashlab qo'yadi tagiga yemini beradi oxirlari u yoqqa bu yoqqa jiladigan holatda shu holatda tayyor bo'lishi bir million so'mga tayyor bo'lyapti keyingi oxirlarimiz bu o u yog'idan bu yog'ida o'n oltita qo'yga moslashtirib qilib berilgan varianti tepasida отдельной hashak beradigan ikki tarafdan ham qo'ylar bemalol ozuqasini yeeradi tagida bemalol yemini bersa bo'laveradigan holatda shu holatda bichishlari va bularimiz bir million ikki yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti keyingi oxirlarimiz bu ham xuddi shuni variantida maxsu hamma setkalar u yoqdan bu yoqdan chiqadigan qilib yasab berilgan vaqtiki kelib u yoqqa buyoqqa jildirish kerak bo'lsa bemalol jildirib olib qo'ysa bo'ladi oxirlarini tortsa bu yoqqa chiqadi yana yemini berib turib orqaga itarib qo'ysa bo'laveradi misol tozalamoqchi bo'lganda ham oldiga bitta tortib turib tozalab turib yana surib qo'yiladigan holatda qilib yasab berilgan hop keyingi mana tepasida отдельный hashay beradigan tagida yem beradigan joylari maxsus joylari bor oxirlari chiqadigan holatda qilib yasab berilgan oxirlarini ko'rsataman chiqadi yemini tashlaydi tashlaydi yana orqaga yana orqasiga surib qo'yaveradigan holatda qilib yasab berilgan shu holatda bitishi bir million to'qqiz yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti общий varianti ikki xonali ikkita qo'yga moslashtirilgan ikkita katta katta qo'yga bunday endi agar yoshiga qarab yoshiroq maydaroq qo'ylar bo'lsa ko'proq qo'ylar boqsa ham bo'ladi buzilib sochiladigan holatda bu qo'yxonamiz keyingi qo'yxonamiz yakka yakkadan qo'chqorga moslashtirilgan holati tepasida hashak beradigan отдельный tagida yem oxirlari maxsus chiqadigan otadi yemini beradi yana oxiriga itarib qo'yadi o'rta pka chiqadi полный bu qo'yxonmiz ham buzilib sochiladi pol taxtasidan ajratdi отдельный yerga qo'ysa yer qo'yxona qilib olish imkoniyatlari ham mavjud bizga videolar yoqqan bo'lsa layk bosib qo'llab quvvatlab qo'yasizlar ho'p oh, uh, birinchi ko'rib turgan qo'yxonalaring 1.5 yarimga 1.5 yarim metrlik ugonnio ikkita qo'yga moslashtirilgan varianti ikkita qo'y bemalol yuradigan holatida sizlardan ham bitta ko'rsalaram bo'ladi karobka qismlari ugonniy holatda ikki yoni orqa rshotkalari konteyner poltaxtalari sasna bo'ladi oxirlari uh, konteyner qalin listdan qilib berilgan bu qo'yxonamizni narxlari bir yarim million so'm chiqyapti keyingi varianti konteyner mahsulotidan yasalgan qo'yxona karobkalarigacha konteyner bo'ladi har bir, uh, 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 bir uh, uh, detali hozir yangilik qilib to'rtbucha qilib konteyner chiqaryapti oldingi videolada ham ko'gn bo'lsalaring kerak poltaxtalar sasna buzilib sochiladigan variantda bularimiz narxlari ikki million so'mga tayyor bo'lyapti buzilib sochiladigan variantda bu qo'yxonamizga op to'rtta qo'y boqsa bo'ladigan sharoitdaligidan endi xuddi shuni profildan yasalgan varianti karobkalari profil ikkioini orqasini шетк контейner holatida poltaxtalari buni ham asna varianti bu qo'yxonalarni buzilib sochiladigan varianti ikki million ikki yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti keyingi qo'yxonamiz ikki yarim metrga bir yarim metrlik varianti o'rtasida перегородка chiqadigan holatda qilib yasab berilgan hop bu qo'yxonamizda bir tarafida ikkita bir tarafda ikita ikkita ikkitdan to'rta qo'yga moslashtirib qilib berilgan holatida bu qo'yxonamiz narxlari ikki million yetti yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti bu qo'yxonamiz ham konteynerdan yasalgan variantda keyingi qo'yxona yashil qo'yxonamiz bu korobka qismlari полный beshga uch profil holatida yasab berilgan pol taxtalar rasasini oxirda общий uzun oxirida bu qo'yxonamizda jami oltita qo'yga moslashtirib qilib berilgan narxlari uch million ikki yuz ming so'm chiqayotgan holati bu qo'yxonamiz ham buzilib sochiladigan variantda hozir keyingi ko'rib turgan qo'yxonalaring to'rt metrli eng katta qo'yxonalardi tomlarigacha yopib berilgan holatda shu holatda bichishi besh million ikki yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti tomlarigacha har bir detali отдельный отдельный bo'lib buzilib sochiladigan holatda qilib yasab berilgan karobkalari polный beshga uch profil ho'p o'rtalari tomlari ham ikkiga bo'linadigan holatda bir tarafi отдельный chiqadi bir tarafi yana отдельный holatda chiqadigan holatda qilib berilgan tom ham katta b gapa bo'lib halii olib kerayotganda qiynalmaslik uchun qilib berilgan keyingi qo'yxonamiz uch yarim metrlik varianti qo'yxonamiz razmeri uch yarim metrlik bir yarim metrlik o'rtasida перегородbor <laughs> bu qo'yxonamizda uchta uchtadan oltita jami oltita qo'ygan moslashtirib qilib berilgan o'rta перегорок olishsa sakkizta qo'yib sakkiztagacha qo'yib boqsa bo'ladigan holatda qilib yasab berilgan buzilib sochladi narxlari uch million sakkiz yuz ming so'm chiqyapti hop jodi so'raganlarga mana bunaqangi qia <laughs> jodilar ham bor zaldeganlarga bularimiz narxlari 600 ming so'mdan tayyor bo'lyapti undan <laughs> tashqari tovuq kataylar tovuq katay so'raganlarga razmerlari 1,5 metrga eni 1 metr bo'yi 1 metr holatida Bular 600 ming so'm chiqyapti tagida 2 metrga bo'yi 1 metr eni 1 metrliklari 800 ming holatda chiqyapti. Bitta Xo'p, chiqyaptikeyingilari kattaroq tovuq kataylar Bularimiz razmeri 220 ga -e, eni biru yigirma bo'yi bir qurq biru qirq holatida shu holatda tayyor bo'lishi bir million bir yuz mingga tayyor bo'lyapti ho'p keyingi qo'yxonalarimiz ikkita ikkitadan oltita qo'yga moslashtirib qilib berilgan qo'yxona bu qo'yxonamiz полный разборка сboрка bo'lib yig'ilib sochiladi xop karobka qismlari beshka uch profil holatida holatda poltaxtalaro'rtadan pгор olib qo'ysa sakkiztagacha qo'y boqsa bo'ladigan sharoitda shu holatda tayyor bo'lishi to'rt million ikki yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti undan tashqari shoti har xil oay bor akalarga shoti zarur deganlarga mana bunaqangi shotilar bor ikkita orqasida ikkita g'ildiragi bor bemalol yetaklab aqa buqqa jildirib yursa bo'laveradigan sharoitda shu holatda tayyor bo'lishi bir yarim million so'mga tayyor bo'lyapti undan tashqari keyingi qo'yxonalarga o'tamiz endi qo'chqorlarga yakka yakkadan qo'chqor boqaman deganlarga yakka yakkadan beshta qo'chqorga moslashtirilgan variantlar bu qo'yxonamiz yakka yakkadan beshta qo' qo'chqorga moslashb qilib berilgan razmerlari uchu yetmish beshga bir yarim metr yetmish beshdan beshta qo'yga yakka yakka holatda bo'lingan holatda hozir shu holatda bitishi to'rt million sakkiz yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti buzilib sotiladigan variant albatta bu ham keyingi qo'yxonamiz to'rt xonali qo'yxona bu qo'yxoamizham buzilib sochiladigan variantda razmerlari 3 metrga endi 1.5 yarim metrga yetmish beshdan to'rtta qo'shqorga отдельно отдельный holatda bo'lingan o'rta reshotkalarni olib qo'ysa oltitagacha qo'yib boqsa bo'laveradigan shaoitda bularimizni narxlari 4 million so'mga tayyor bo'lyapti shu holatda bitishi. ho'p keyingilari yakka yakkadan uchta qo'chqorga moslashtirib qilib berilgan holatda bu ham buzilib sochiladigan variantda yakka 3 uchta qo'chqor turadi narxlari 3 million so'mga tayyor bo'lyapti разборка сборка bo'ladi poltaxtalar роsсийский sasna holatida keyingilari eng kichkina variantlari 2 xonali разборка сборка bo'ladiga yig'ilib sochiladigan holatdaligida buo ham poltaxta karobkalari beshga uch profil ikkiyoni orqasi rshetkasi konteyner o'rta pерод 3 uchga 2 profil holatda narxlari 2 million so'mga tayyor bo'lyapti endi e, konteynerdan yasalgan ikki xonali buzilib sochiladigan variantimiz yani Bularimizning narxlari bir million sakkiz ming so'mga tayyor bo'lyapti bu ham зaводскoy profilga o'xshab to''rov tafi g'ib qilib chiqariladi. bu ham mustahkam pishiq narsa bo'ladi e, farqi e, bunisi yangi material zavodской yangi material bo'lsa bu, bunisi e, konteynerda e, bukilgan hozir uskunalar shunaqangi bukadigan uskunalar b shunaqa uskunalarni bukingan holatda bular arzonroq yuradi bir million sakkiz yuz ig so'mga tayyor bo'lyapdi xizmat qilishi lekin ikksini ham bir xil varianti vazifani bajaradi keyingilari buzilib sochilmaydigan tomli variantdagi qo'yg'oni ikkita qo'chqorga yakka yakka holatda o'rtalarni olib qo'ysa bo'ladi buni ham shu holatda tayyor bo'lishi ikki million bir yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti keyingisi ikkita qo'chqorga yakka yakka holatda buzilib sochilmaydigan o'rtalani olib qo'ysa общийik bo'ladigan karobka qismlari besh to'rli ugonli bo'ladi o'rta pergorodk oldida eshikladi uchga ikki profilli holatda poytaxt talasasini tayyor bo'lishi narxlari uh, bir million yetti yuz ming so'mga tayyor bo'lyapti uh, bundan tashqari xudo bu xohlasa bundan keyingi videolarda sizlarga yana ham chiroyli chiroyli videolar olishga harakat qilamiz kimda qanaqadir savollar uh, yana qanaqadir uh, videoyimizda xato kamchiliklar bo'lsa avvaldan uzr so'raymiz keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar hammani charvasiga alloh baraka bersin sog' bo'linglar salomat bo'linglar